Atiga $1600 so'm evaziga 4 kun ichida uylik bo'lish imkoniyati bor. Assalomu alaykum, mana uzoq yaqindan kuzatib turgan yaqinlarim. Ishdagilar charchamay ishlayapsizlarmi? Damdagilar yaxshi dam olyapsizlarmi? Azizlar, men bugun sizlar uchun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumaniga yetib kelganman. Uchko'priklik akalarimiz yangilikni zo'rini qilishibdi. Ya'ni 6 metrlik, 12 metrlik konteynerlardan ko'chma uylar, ko'chma do'konlar, qassobxona, chevarxona, kafe, xullas qanaqa kichik biznesga kerak bo'ladigan bo'lsa yokida uchastkaga ko'chmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun uchastkasiga ko'chish kerak, lekin hali uyi bitmadi. Tezroq ko'chish kerak bo'lgan akalarimiz uchun ham zo'r variant ekan, azizlar. Bo'lmasa men ko'p gapirib o'tirmasdan videorolikni boshlayman. Sizlar doimgidek bittadan like bosib, kommentariyani yozib, поддержка ni qilib yuborsanglar, men xursand bo'laman, doim xizmatingizda bo'laman. Bo'lmasa mana unisidan boshlaymiz. Xo'p, bunisi 6 metrlik konteynerdan qilingan ekan, yaqinlar. 6 metrga 280 ekan razmeri. Ichlari dekorplast bo'lgan ekan. Orqasi стекловата tashlab пеноплэкс qilingan ekan, ya'ni qishda issiq, yozda salqin bo'ladi deyishyapti yaqinlar. Xo'p, hattoki gilamlar tashlab qo'yilgan ekan, elektromontajlari bo'lgan ekan, tayyor. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishar ekan. Joyingizni aytadigan bo'lsangiz, договор pishib qoladigan bo'lsa, o'zlari olib borib o'rnatib berishar ekan. Sizni bitta qiladigan ishingiz столба dan tok tushishni tortar ekansiz, kirib yashasangiz bo'laverar ekan. 4 kun ichida bu yaxshi variant bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bunisi 6 metrli ekan, перегородка si yo'q ekan. Hozir перегородка li variantini ko'rsatamiz. Eshik derazalariga e'tibor beramiz, yaqinlar. Haligi plastmassa arzonidan emas, sal qimmatrog'idan ekan. Plastik, bu ham plastik eshik deraza, ikki qavatlisi bo'lar ekan. Mana oynalari ham ikki qavatli ekan. Ya'ni ikki kamerali bo'lar ekan. Замок lari ham baquvvatidan bo'lar ekan, yaqinlar. Bunimiz 1800 dollar ekan. Перегородка siz variant, eshik derazasi qora цвет da, цвет ida ham narx farq qilar ekan. Qora цвет da, серый, to'q серый цвет da eshik derazasi bor. Bitta eshik, ikkita derazasi. Ichlari o'sha 6 metr bo'lgan, dekorplastlar qilingan. Taglari chiriydimi degan savollarga, azizlar, o'tgan safargi videoroligimizda tagi chiriydi, boshqa qiladi degan gaplar bo'ldi. Yo'q, unaqa narsalar kuzatilmaydi. Mana havo aylanib turishi uchun o'sha maxsus teshiklari bor ekan. Mana bunisi перегородка li variant ekan, yaqinlar. Birinchi ko'rsatganimizni перегородка si yo'q ekan. Bunisini перегородка si bor ekan, yaqinlar. O'tiradigan joyi 4 metr ekan. Narigi tomonni кладовка qilib berishgan ekan, ya'ni склад qilib berishgan ekan 2 metr joyini. Mana bitta eshik, bitta deraza ekan. Bunisi oq ekan, mana. Bunisi oq derazada ekan. 4 metr joyi remont bo'lganligi uchun bunisi arzonroq ekan. 1600 dollar ekan. Bu ham o'sha ajoyib elektromontajlari bo'lgan. Tok ulash kerak. Biz hozir tok yo'q joyda. Xo'p, tashqi ko'rinishga keladigan bo'lsak, azizlar, tashqi ko'rinishini siz istalgan rangda bo'yab berishar ekan. Yo'q, menga tashqi ko'rinishini o'ratib chiroyli qilib ber, nimadir qilib ber desangiz, под заказ qilib tayyorlab berishaverar ekan, yaqinlar. Mana перегородка qilingan кладовка sini ko'rsatib yuboraylik. Operatorga ham bitta like bosib qo'yasizlar, azizlar. Mehnat qilishyapti. Mana azizlar, bu yerini o'sha dehqon akalarimizga buni tayyorlab berishgan ekan. Ketmon, лопатка lar turadigan xona qilib, этажерка larni ham qilib berishar ekan. Xullas, 1600 dollarga ketyapti ekan bunimiz. Undan tashqari konteynerni o'zi ham sotilar ekan. Konteynerni o'zini narxi 800 dollardan boshlanar ekan. Xohlagan konteynerni состояния siga qarab, xohlaganlar uchun ikki qavatlisini qilib berishar ekan. Xohlaganlar uchun 12 metrlik konteynerni ham aytgan proyektingizda uylarni qilib berishar ekan. Manzilni qaytarib o'tadigan bo'lsak, mana tayyorlash jarayonini ham ko'rsatib qo'yaylik, yaqinlar. Tayyorlash jarayoni mana konteynerni o'zi. Chirigan konteyner biz ishlatmaymiz, umuman sifatlisi bo'ladi doim deyishyapti akamiz. Xo'p, bemalol mehnatlariga, qilayotgan ishlariga garantiya berishaverar ekan. Ustaga hormang. Xo'p, mana azizlar, шумка bo'lgan degan gapim isboti bilan bo'lish uchun стекловата tashlangan ekan, mana derazadan, derazani yoni. Стекловата tashlangan ekan, mana uni orqasidan mana akamiz пеноплэкс qilishyapti yana. Стекловата ni ustidan yana пеноплэкс qilishyapti. Ya'ni o'sha qishda issiq, yozda muzdek bo'ladi degani bu. Elektromontajlar ham bo'ladi. Bu ham dekorplast bo'ladimi aka? Bu ham dekorplast bo'lar ekan, azizlar. Xohlaganlar uchun boshqacha variantini ham qilishaverar ekan. Mana bunda bitta eshik, bitta deraza bo'lyapti. Ya'ni o'sha. Bunisini bilmayman, lekin akamiz ketib qolibdilar. Xullas, yaqinlar, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, o'zlari to'liq ma'lumotni berishadi. O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor, vodiy bo'ylab бесплатный ekan. Tog'ni u yonidan, ya'ni Toshkent, Voha tomonlarga kelishilgan holda adresingizni aytsangiz, lokatsiyani tashlab bersangiz, borishaverar ekan. Договор qanaqa bo'ladi deganlar uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz, katalog tashlab berishadi. O'ziga yoqqan bitta uyni o'sha fasonda tanlaydigan bo'lsangiz, 200 dollar заклад tashlab bersangiz, akalarimiz 4 kun ichida, 2 kundan 1 hafta oralig'ida joyingizga borib o'rnatib berishar ekan. Aytganimdek, столба dan tok tortib, kirib yashasangiz bo'laverar ekan. Manzil Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, bittadan laykni bosib, kommentariyani yozib, поддержка qilib yuborsanglar, man doim xizmatinglarda bo'laman. Boringlarga shukur, layk bosgan qo'llaring пачка пачка dollarlarni sanasin.